Hormanglar deyman yanam. Tadbirkor opa akalarimiz uchun mana bu joy ijaraga beriladi. Bu Atlantni yonidagi joy. 850 квадратный metr. O'sha biznesni yo'lga qo'ygan odamlar uchun. Mana bu yerda rosa studentlarni oqimi bor, qatnovi bor. Mana bu Atlant, mana poliklinika. Hop, podvaldan boshlaymiz. O'zingizni biznesingizga qulay qilib remont qilib olishligingiz uchun har tomonlama sharoitlar qilib qo'yganlar уже. Podvallarni o'zi 3 metr ekan balandligi. Mana shu podval. Rosa kattagina ekan podvallari ham. Podvalga ikkita vxod ekan. Bitta sentralniy, bitta orqa tomondan tipa, da. Shu tomondan chiqamiz hozirda. Keyin ikkinchi etajni ham olamiz. Kimdir studentlar uchun mehmonxona qiladimi, kimdir magazin ochadimi, kattagina, kimdir ofis qiladimi. Birinchi qavat учебный centrga to'g'ri kelmasligi ehtimoli katta, ikkinchi qavati to'g'ri keladi. Mana bu devorlar olinganda katta parkovka bo'ladi. Shunda zdaniyadan где-то bir 2 metr bu yoqdan hisoblaydigan bo'lsak, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 metr parkovkaga imkoniyat sharoitlari bor ekan. Ikkinchi qavatlarni ko'ramiz hozir. Bunaqasiga ham rosa uzun parkovkaga joylar. Chirchiq shahrimiz bugungi kunda nihoyatda rivojlanib kelayotgan shaharlardan bittasi. Ishlab chiqarishlar, tadbirkorlar, studentlar va hokazo. Bu ikkinchi qavat. Hozir joyimizni korobka holatiga e'tibor bermaydi. Kengligiga, uzunligiga va balandligiga e'tibor beringlar. Ikkinchi qavatda учебный centrga to'g'ri kelishligi ehtimoli katta. Bu yerda частный klinika qilib yuborsanglar ham bo'ladi. Rosa zo'r bo'ladi частный klinika ham. Mana mashina yo'l. Mashinalar, studentlar, oqim yaxshigina. Tepadan parkovkasi. Mana bu yonida ham bor, kamroq bo'lsa-da. Bu tomonlarida mana bu yog'ochlarni yo'q deb hisoblaydigan bo'lsak, parkovkasi nihoyatda zo'r. Bank tashkilotlarga ham rosa to'g'ri kelar ekan. Keyin qanaqadir katta kompaniyalarga ham rosa to'g'ri kelar ekan. Joy в целом zo'r. Даже milliy taomlar qilib yuborsa ham bo'lar ekan. Bu yoq alohida xonalari, meni fikrimcha bu yoqlar hojatxonalar, o'shalarga joy tashlab ketilgan bo'lsa kerak deb o'yladim men ham. Bu alohida kabinkalar bo'lsa kerak yoki kabinetlarmi? Chirchiqni yaxshi bilganlar. Mana bu Atlant avtoservis. Avtoservis bo'lsa, bu shuni yon tomonidagi hovli. 8 sotik joyga qurilgan ekan bu hovli. В целом zo'r joy ekan. Bu 3-qavatga chiqdik biza. Bu yana sanuzellar uchun joy bo'lishi kerak. Mana bu dushovoy kabinkalar bo'lsa kerak, rakvina, qo'l yuvishga. Mana bu yoqlar kichkina-kichkina xonalar. Meni fikrimcha, mana bu ikkinchi etajning ustida ham tomini ochib mansarda qilib yuborsa bo'lsa kerak. Imkoniyat, sharoit bor bo'lishi kerak. Selim joy zo'r ekan. Bu Atlant klinika, haligi aytganimdek. Mana rosa serqatnov ko'cha. Juda ko'p studentlar o'tib qaytadi bu yerdan. Oqim rosa kuchli. Studentlardan tashqari tepada yashovchi aholi, keyin ishlovchilar ham mana shu yerdan o'tib qaytib yuradi. Bu yerda yana kabinkalar ekan shekilli-da. Да. Yoki kabinet qilib yuborsa ham bo'ladi. В целом bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Mana bu yoqda beshinchisi ekanda. Joy zo'r ekan. O'zinglarga qulay bo'lgan remontlarni qilib olib, bosib ishlasanglar bo'ladigan joy ekan. Ну, sport zalga to'g'ri kelmaydi mani fikrimcha. Частный klinikaga to'g'ri keladi, частный bog'chaga to'g'ri keladi, учебный центр ga to'g'ri keladi. Гостиница ga to'g'ri keladi, hostelga. Yana nimalarga to'g'ri keladi? Так, mana bu birinchi qavatini ham bitta ko'rsatib ketay. Bu yoq tomondagi birinchi qavati. В целом joy zo'r ekan. Bu yoq tomondagi birinchi qavati. Birinchi qavatda asosan showroomlarga to'g'ri keladi. Undan tashqari o'sha ofislarga to'g'ri keladi. Отдел продаж larga ham rosa to'g'ri keladi. Shunaqa bir qilib qo'ysa отдел продаж larda ularga ham to'g'ri keladi. 850 квадратный metr ekan. Undan ozgina ko'proq sanab yubordim man. Adashmasam agarda. Ну, в целом joy zo'r ekan. Hozir ko'chasiga chiqamiz. Atlant avtoservis, Atlant Somsani shundoqqina yonida ekan. Mana shu ko'cha. Mashinalar o'tkazib. Mana shu здание. Bu ko'cha, bu здание bo'lishdan keyin mana bu ro'parada trassa mana. Toshkent Chirchiq trassasi. Bu yerda ham пешеход lar bor. Mana bu yoqda ham, mana bu yoqda ham. В целом mana shu joy. Zo'r joy deb o'ylayman. Ishlab chiqaruvchilarga, showroomchilarga, ofisga nisbatan studentlar ko'p qatnaganligi uchun bu yerlardan hostel qilsa bo'ladi. Shu studentlarga qanaqadir сервисный обслуживание lar qilsa bo'ladi. Mabodo qanaqadir фишка lar bo'lsa, o'sha studentlar uchun oshxona qilib yuborsa ham bo'ladi. Endi asosiy maqsadga o'tadigan bo'lsak, shunaqa joyni ko'rdinglarmi? Endi shunaqa joy qidirib yurgan tadbirkor aka, uka, opa, singillar, tanish bilishlarga, qarindosh urug'larga, hamkasblarga jo'natib qo'yinglar. Savolinglar bo'lsa kommentariyalarda yozib qo'yasizlar, aqlimiz yetganicha javob berishga harakat qilamiz. Like bosish esinglardan chiqmasin.